Bo'pti ona, yaxshi o'tiring, men ketdim. Hey bolam, shoshma. Ha? Labbi? Ishga ketishingdan oldin menga $200 qarz berib ketgin. Qarz? Ha, qarz. Nima qilasiz shuncha pulni? Gapga berishim bor edi, keyin ustimga bu narsa osanmikin deb aytdim. Bo'pti. Qachon qaytarib berasiz? Qaytaraman. Pensiyamdan bo'lib qaytaraman bola. Bo'pti. Hozir olib chiqaman. Mana. Faqat vaqtida qarzingizni uzasiz. Kelishdikmi? Albatta qaytaraman. Rahmat bola. Yana mana bu pulni ham sizga. Voy, buncha ko'p pul nimaga? Men sendan faqat $200 so'ragandim. Bu meni qarzim. Seni qarzing? Bolaligimda kasal bo'lganimda uxlamasdan chiqqansiz, esizdami? Uyqusiz o'tkazgan tunlaringiz haqqi. Bu pullar shularning bittasiga yetsa koshki edi. Voy, bolam. Puling o'zingga buyursin. Men mingdan ming roziman. Menga sog' salomat yursang, shuni o'zi katta baxt. Ha, nima? Meni yana bitta qarzim bor. Yana qanaqa qarz? Bu qarzni hali ko'pchilik uzolgani yo'q. Bilasizmi? Menga o'xshagan farzandlar mana shu ikki og'iz gapni aytishga uyalishadi. O'zi ikki og'iz gap. Nima gap? Sizni yaxshi ko'raman degan gap. Men seni yaxshi ko'raman. Onama. Siz mendan qarz so'rab o'tiribsiz. Aslida haqiqiy qarzdor farzandlar emasmi? O'tinib so'rayman. Mana shu qarzlarimni bo'lib to'lagunimcha iltimos. Meni tashlab bu dunyoni tark etib qolmang.